Dasturimiz davom etadi. Xalqimizda bir kun janjal bo'lgan ro'zg'ordan 40 kun baraka qochadi degan maqol bor. Afsuski, bugunga kelib ba'zi oilalardagi mojarolarga ko'p bor guvoh bo'lyapmiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand tuman sudida oilaviy janjallar tufayli tog'asining uyiga bir necha bor o't qo'ygan yigitga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Ushbu sud tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Onasini ota uyidan qaytara olmagan bola tog'asining uyiga qayta-qayta o't qo'ydi. Gap shundaki oila boshlig'i ayolini boshqa erkakdan rashk qilib kaltaklagani uchun er-xotin sudlashgan. O'g'il esa ota tomon negaki unda onasining harakatini oqlamaslikka asos bo'luvchi sabab bor edi. Ota esa onani kechirgan, biroq er-xotinning oilaviy nizolari sudgacha yetib borgan edi. Onasi sud tomonidan turmushi mobaynida to'plagan moddiy boyliklar bilan birga eri Rossiyada ishlab topgan yuk avtomobillarigacha taqiq qo'ydiradi. Bundan tashqari otasiga tegishli Nexia 2 mashinasi sud tomonidan onasiga olib berilayotganini eshitgan yigit onasidan va uning yaqinlaridan o'ch olish payiga tushadi. Birinchi marta tungi soat 2-larda tog'asining yashash uyiga borib, o'zi bilan olib borgan benzinni sepib, o't qo'yadi. Yaxshiyamki qo'shnilar yong'inni o'z vaqtida bartaraf qilishgan. Ammo uydagi 31 million so'mdan ortiq mol-mulkka zarar yetgan. Ikkinchi va uchinchi urinishda ham olov o'z vaqtida o'chirildi, biroq yigit jazodan qutulib qola olmadi. O'sha kuni jahl ustida soat taxminan 1:30-2 larda kechasi borib yoqdim. Benzin bilan. Qancha benzin bordingiz sizda? 1 litrlik baqavasida yarim edida, yarim litrlaydi. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand tuman sudida tog'asining uyiga olov yoqqan yigitga nisbatan sud bo'lib o'tdi. Sud majlisida sudlanuvchi yigit ota-onasining haddan tashqari ko'p urushlari sabab singillarni o'ylab shu ishga qo'l urganligini aytdi. Ko'p urushlari keyin ikkita singlim bor, men o'zim bitta o'g'il. Singillarni o'ylasin, o'zini o'ylasin, o'ylamasam ko'pincha. O'sha payt bilmadim, jahl ustida bu kishi ham bir-birimiz bilan urushib qoldik jahl ustida. Keyin shu ishga taqaldi. Sudlanuvchining so'zlariga ko'ra, u o'sha kuni onasini uyga qaytarish maqsadida borgan. Biroq onadan rad javobini eshitgach, jahl otiga mingan. Onamni uyga olib kelish uchun bordim. Qayerga bordingiz? Buvamni uylariga, tog'am uylariga to'g'ri. Ayam bilan o'zgidan urushib qoldim mana. Keyin shu ayamni qo'rqitish maqsadida shu uylarni yoqib yubordim. Sudda o'z aybiga iqrorlik bildirgan yigit bugun ota-onasining munosabatlari yaxshi ekanligini, keltirilgan zarar to'liq qilganini aytdi. Aybimga iqrorman, qilgan ishimdan. Hozir dadam bilan oyim munosabatlari yaxshi. Bundan keyin bu narsani takrorlamayman. Sud jinoyat ishida keltirilgan dalillarni tahlil qilib, so'nggi hukmni e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 173 moddasi 2-qismi B bandi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlik ayol topilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 173 moddasi 2-qismi B bandi bilan 1 yil muddatga ozodlikdan cheklash jazosi tayinlansin. Mo'tabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.